Qoraqalpog'iston Respublikasida mudhish yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi. Ma'lumotlarga ko'ra, avtotransport vositalaridan biri katta tezlikda qarama-qarshi tomonga o'tib harakatlangan va boshqaruvni yo'qotgan. Hozir mazkur mudhish holat aks etgan kadrlarni tomosha qilishingiz mumkin. Ushbu yo'l transport hodisasi natijasida ming afsus 8 kishi hayotdan ko'z yumgan. Tafsilotlar navbatdagi lavhada. Voqea joriy yil 22 iyul kuni soat 19:05 lar atrofida Qo'ng'irot tumani Yelobod posyolka fuqarolar yig'ini hududidan o'tuvchi A380 G'uzor Buxoro Nukus Beyniy avtomobil yo'lining 891-892 kilometrlar oralig'ida sodir bo'lgan. 1994 yilda tug'ilgan Qo'ng'irot tumanida istiqomat qilib kelgan fuqaro o'zining Lacetti rusumli avtomashinasida Qo'ng'irot tumani markazidan Qoraqalpog'iston posyolka fuqarolar yig'iniga qaray harakatlangan va boshqaruvni yo'qotib yo'lning qarama qarshi tomoniga o'tib ketgan. Natijada Qo'ng'irot tumani markaziga qaray harakatlanayotgan Cobalt avtomashinasi bilan to'qnashib, yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Natijada Lacetti markali avtotransport qurolining haydovchisi hamda Gentra markali avtotransport qurolining ichida yo'lovchi hisobida ketib boratgan Buxoro ham Cobalt markali avtotransport qurolining haydovchilari voqea joyida qaytis bo'lgan. Bundan tashqari ikkita avtomashinalarning salonida yo'lovchi sifatida kelayotgan 1975 yilda tug'ilgan Qo'ng'irot tumanida istiqomat qiluvchi fuqaro Cobalt avtomashinasi yo'lovchilari 1993, 1997, 1971 hamda 1994 yilda tug'ilgan fuqarolar Qo'ng'irot tumani tibbiyot birlashmasiga olib kelinib, ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan olgan tan jarohatlari oqibatida hushiga kelmasdan vafot etgan. Hozirgi vaqtda bu jarayon bo'yicha Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar ministrligi yonidagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266 statyasi 3-ci bo'limi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi vaqtda dastlabki tergov surishtiruv ishlari olib borilmoqda. Ushbu voqeada Lacetti avtomashinasi boshqaruvchisining nima sabab qarama-qarshi tomonga o'tib ketganligi aniq emas. Afsus, yo'l transport hodisasi 8 nafar insonning hayotdan bevaqt ko'z yumishiga sabab bo'ldi. Mazkur yo'l transport hodisasi yuzasidan ayni kunda Qoraqalpog'iston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan keng aholi qatlami orasida tushuntirishlar olib borilyapti va uchrashuvlar o'tkazilib, yo'lda hushyorlikni yo'qotmaslik zarur ekanligi, har bir harakatlanuvchining yo'llarda yo'l transport qoidalariga amal qilishi o'zi va atrofdagilar uchun muhim ekanligi targ'ib etilmoqda. Amina Qurboniyazova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.